U mo'minlar Allohning buyruqlarini qilaman deganligi uchun o'zlarini yurtlariga sig'maydi. Diniga amal qila olmaydi. Na bir ish joylarida ishlay oladi, na bir o'quv yurtlarida o'qiydi, na bir maktablarda o'qiy oladi. Subhanalloh. Maktabdagi holatni qarang. Bir maktab o'quvchisi ro'mol o'ragani uchun ro'molni yech desa, yechmaganligi uchun o'qituvchisi yechishlikka majburlab do'pposlayapti. Badbaxtlik shu darajada bo'ladi agar Alloh rahim qilmasa. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihil amin va alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizlarni yaratgan, islomga hidoyat qilgan, dunyo zalolatga botib yotganida bizlarni o'zining hidoyati ustida qilgan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. İnsanlarni hidoyati uchun kecha-yu kunduz tinmagan va insonlar u zotni tushunmay, azor berishsa ham parvo qilmay, insonlarni ikki dunyo saodatiga da'vat qilgan, mo'minlarga mehribon bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga va ahli oilasiga va ashablariga salovat va salomlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo o'ta mehribon va rahimli bo'lgan zot biz mo'min bandalariga shunaqangi mehribonchilik qilganki, bu mehribonchilikni bizlarga hech kim qilmagan. Ya'ni millionlagan, milliardlagan insonlarning ichidan bizni hidoyatga tanladi. Bu mehribonchiligi shu darajadaki buni kazolarga bermagan edi. Mol dunyosi mo'l, bola chaqasi ko'p, aqli raso, o'zlaricha daho bo'lgan kimsalarga bermagan edi. Bu mehribonchiligi shu darajadaki aqllarni shoshtirib qo'yadigan ixtirolarni qilayotgan daholarga bermadi. Ular shu darajaga yetishdiki, hatto jonzotlarga sun'iy a'zolarni qo'yishyapti. Ya'ni yurak, jigar va hokazo. Va bu jonzotlar o'sha sun'iy a'zolar bilan yashayapti. Ya'ni shu darajada muvaffaqiyatga yetishyapti. Lekin Alloh taolo bizga rahim qildi. Ya'ni hidoyatni bizga berdi. Alloh taolo bizga shunaqangi mehribonchilik qildiki, dunyoni to'ldirib yurgan bedinlar, zalolatga botganlar, nafs havosi uchun yashab yurgan odamlarning ichidan bizni haqqa chiqarib qo'ydi. Biz ham o'shalarning orasida yurgan edik. Shular bilan birga edik. Robbimizni yaxshi tanimasdan nafs havoyimiz uchun, qornimiz uchun yashab yurgan edik. Alloh taolo bizga mehribonchilik qildi. Mana bu zalolatdan bizni chiqarib qo'ydi. Alloh taoloning mehribonchiligi shu darajada bo'ldiki, bizlarni haqni tanib, bu haqqa yurishlikdan moli dunyosi, bola chaqasi, ota-onasi yoki maskani yoki yurib turgan tijoratlari to'sib qo'ygan kimsalardan qilmadi. Balki bizlarga bu chalg'ituvchi narsalarga chalg'imasdan hidoyatga yurishlik tavfiqini berdi. Alloh taolo bizga yana shunaqangi mehribonchilik qildiki, bizlarga qiyomatgacha biror bir harfi o'zgarmaydigan dastur Qur'onni nozil qildi. Buni nozil qilib bizga ehtiyot qilinglar, o'zgarib ketmasin, saqlanglar demadi. Balki uni saqlashlikni o'zining zimmasiga oldi. Qur'oni Karimda aytdiki: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Albatta mana bu Qur'onni biz nozil qildik va albatta bu Qur'onni o'zimiz saqlaymiz dedi. Bizdan oldingilarda bu narsa yo'q edi. Ular o'zlariga nozil qilingan kitoblarni o'zgartirib yuborishdi. Har xil bid'at xurofotlarni kirgizishdi. Nafs havolariga yoqqan, ma'qul kelgan narsalarni qoldirib, nafs havolariga ma'qul kelmagan narsalarni chiqarib yuborishdi. Alloh taolo bizga rahim qildi. Alloh taoloning bizga qilgan mehribonchiligi shu darajada bo'ldiki, bizga o'zimizdan bo'lgan payg'ambarni yubordi. Va bu payg'ambar ham bizga mehribon bo'ldi. Alloh taolo aytadi: Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Darhaqiqat sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan, sizlarga mashaqqat bo'lgan narsa u kishiga og'ir botadigan va sizlarni saodatli bo'lishlaringizga haris bo'lgan va mu'minlarga mehribon bo'lgan payg'ambar keldi deydi. Yana Alloh taoloning bizga bo'lgan mehribonchiligi bizni u kishiga ergashadiganlardan qilib qo'ydi. Qancha odamlar o'tdi, payg'ambarlarga qarshi urushishdi. Payg'ambarlarga dushmanlik qilib, Allohning payg'ambarlarini o'ldirishdi. Lekin Alloh taolo bizga rahim qildi.
Alloh taoloning mehribonchiligi shu darajada bo'ldiki, bizni yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan ahli tavhidlardan qilib qo'ydi. Qancha odamlar o'tdi, qancha odamlar hozirda yashayapti, Alloh taologa tuhmat qilgan, Allohning sherigi bor degan va Allohning bolasi bor degan odamlar. Va hozirda ular dunyoni egallab turibdi. Va ming afsuslar bo'lsinki, musulmonlarning aksari shularga qul bo'lib yuribdi. Alloh taolo bizga rahim qildi. Bu mehribonchiligi shu darajadaki, buni tasavvur qilishimiz qiyin. Birodarlar, agar Alloh taolo rahim qilmasa, inson shu darajaga boradiki, Allohning dushmani Abu Lahab o'lim to'shagida yotganida yonidagi kishi undan so'raydi: "Ahvolingiz qanday? Nimani his qilyapsiz?" deganda aytadiki, "Ahvolim juda yomon. Osmonni ustimga bostirib qo'ygandek go'yo. Nafas olishim juda og'irlashgan. Lekin meni g'amga solayotgan narsa bu emas. Meni g'amga solayotgan narsa Muhammadning dini zohir bo'lib yoyilib ketishligi" deydi. Subhanalloh. Allohning diniga dushmanlik shu darajada bo'ladi agar Alloh rahim qilmasa. Jon talvasasida yotgan odamning g'ami joni bo'lmayapti. Alloh bizga rahim qildi. Allohning mehribonchiligi shu darajadaki, agar Alloh rahim qilmasa, odam shu darajaga boradiki, shu darajada insofsiz bo'lib ketadiki, musulmonman deb turib, musulmonlarning ichida turib hidoyatdan bebahra qoladi. Hatto Allohning diniga qarshi kurashadi. Allohning bandalarini yomon ko'radigan mo'minlarga ashaddiy dushman bo'lib qoladi. Mo'minlarni yuzida o'sadigan soqoli ham ularni jazavaga tushiradi. Bechora mo'minlarni ushlab soqollarini qirib tashlashadi. Ularning ayollarining hijoblari ham ularni g'azablantiradi. Bechora ayollarga hijob ham kiydirishmaydi. U mo'minlar Allohning buyruqlarini qilaman deganligi uchun o'zlarining yurtlariga sig'maydi. Diniga amal qila olmaydi. Na bir ish joylarida ishlay oladi, na bir o'quv yurtlarida o'qiydi, na bir maktablarda o'qiy oladi. Subhanalloh. Kechagi maktabdagi holatni qarang. Bir maktab o'quvchisi ro'mol o'ragani uchun, ro'molni yech desa, yechmaganligi uchun o'qituvchisi yechishlikka majburlab do'pposlayapti. Badbaxtlik shu darajada bo'ladi agar Alloh rahim qilmasa. O'sha o'qituvchi ayolni birov ustidan turib majburlayaptimi? Yoki shunday qilsang falon narsa beraman deb mukofot va'da qilyaptimi? Yo'q. Shunchaki Allohning dinini yomon ko'rganligi uchun chin dildan tekinga qilyapti. Bular yana uyalmay jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashyapmiz deb qo'yishadi. Shumi senlarning ma'rifating? Ma'rifat deb senlar mushtum zo'rlikni aytishasanmi? Madaniyat deganda og'zishaloqlikni tushunishasanmi? Allohga, Allohning shariatiga qarshi kuch ishlatishni ma'rifat bilan kurashish deb atalishi qaysi istilohda? Senlarning yetib borgan joying shu bo'ldimi? Ha, bada al-islamu g'ariban va sayaudu kama bada va tuba lil ghuraba. Islom g'arib bo'lib boshlangan va yana o'sha boshlanganidek g'ariblikka qaytadi va g'ariblarga jannat bo'lsin. Alloh bizlarga rahim qildi. Alloh taolo bizlarni ham o'shalardan qilib qo'yishga qodir emasmidi? Albatta qodir edi. Alloh taolo bizga mehribonlik qildi. Alloh taolo o'zini mo'min bandalarini sinovini qattiq qildi. Mana bu Alloh taolo bergan ne'matni qadrlashadimi yoki ozgina bosim sabab bu ne'matni tark qilishadimi? Dunyoda Allohning diniga qarshi kurashadigan qalbi ko'rlarni ko'paytirdi. Dunyo miqyosida musulmondan boshqa hammaning huquqi himoya qilingan. Hatto hayvonlarning huquqlari davlat miqyosida himoya qilinadi. Lekin musulmonniki emas. Musulmon bechora soqol qo'yishga haqqi yo'q. Ayollari ro'mol o'rashga haqqi yo'q. Oddiy bir halol harom degan so'zlardan foydalanishga haqqi yo'q. Yo'q. Bir qul bo'lib ham qutulmaydi. Mayli qul bo'lsam ham tinchgina dinimga amal qilsam bo'ldi desa ham iloji yo'q. Haqqi yo'q, qo'yishmaydi. Allohim o'zing mo'minlarga yordam ber. Bu rushnolik ko'rmayotgan, ezilib ketgan bandalaringni iymonlarini salomat qil. Haqda sobit turib, o'zingni rahmatingga erishishni barchamizga nasib